Ин ёнашон бистед, шумо анам чиё гуфтам, монам дилатон буда гапо аст мегуфтоза фарзандатон пурсидам. Мо амайдагимо чашмамо серушта калон шудем. Дадаҷонам вале мусофира будагӣ. Иборат кунам, бачама ҷобаҷо кунам, хорузоро набинад гуфтам. Авон полный ёшнигарагашона унутгада оилаем гуфта, бачамо фундамент карда тиям гуфта, худашон оила накардаги падарамон бошад. Имонашам мустаҳкам, тақволӣ будагӣ. Мо лекин якта гап ҳеҷ гуфта наметонем. Ман якта писарман аке Муса. Намедонам, ҳамун балки мана айбам ҳамун ба меёд. Дада, ман шуморо нағзи бинам гуфта. Лекин ҳаққони ман шуморо нағзи бинам, шумо мана фахрам, шумо мана муҳаббатам, раҳмат. Барои тарбия раҳмат, барои луқма ҳалол раҳмат. То дунё будана бошед, соғ саломат сарамон ба. Шумо eng zo'r dada, eng nag'z moдар шумо бошед. Хорузорӣ балки имда хонадони мон бошудаги, лекин мо надидем. Саҳба шумо бу хорузорӣ нишон набудаги дадаҷонам. Бачам як сӯм ёфсими ҳалол ёб гуфта eng zo'r nasihatои мо додаги. Падар шуда, модар шуда фаҳмисем ки ҳаёт осон не. Машаққаташ мӯл. Ҳар як машаққат сабрли будаги мана дадаҷонам. Ҳеҷ вақт ҳаёташон шикоят накардам. Ҳеҷ вақт. Мон баъзан лекин нола кардем, баъзан шикоят кардем балки. Кас ҳеҷ вақт лекин момо маълум накардам. Тӯйми? Тӯйбем чи макак мараками? Медонем ки лекин пуштанги фронт ба мӯл меҳнат кардаги дадаҷонамо. Барои ҳамон имрӯз як хурсанд карда монем. Тоҷикистон бола бошад дадаҷон гуфта, чин тавон як табрик карда монем. Беҷонам ки қӯшапир шавед. Ҳамон вақт саракимон ба худатон посбон шуда, худатон ҳар якта мана бачамо фарзандома тояш ба ҳар якта хурсанди резон ба ёнамон ба истода дуо гӯямон шудагитона мехоҳем дадаҷон беҷон ки фахрда мекунем, раҳмат гуфта шуморо табрик кесем. Додаристон муборак бошад. Ва агар иҷозат диҳед, ман якта гул овардам, якта гула модар ба додем ва якта гула бо ҳамон фарзандоя дунё бо овардагӣ модар бо худатон дода мемонед ҳозир. Баъд аз якта шера майлаш. Ин аз рӯи фарзандо. Гузаретон ёнашон бо фарзандо. Ёнашон бестетон. Kerak emas menga go'zal koshonalar. Qadam bosing oltin bo'lar ostonalar. Bilib qo'ysin do'stu dushman mastonalar. Siz bor uyni fayz o'rab turar ota. Manzilimni baxtlar so'rab turar ota. Qimmatligim dunyolarning boyligidan. Dadajon, uyalmang siz hech sochlaringiz oqligi.